Ko'pchilik armiyada qat'iy qo'mondonlar va amal qilish kerak bo'lgan rejimdan boshqa hech narsa yo'q degan stereotip bilan yashashga o'rganib qolgan. Lekin aslida bu unchalik emas. Ko'pincha askarlar bilan kulguli va g'ayrioddiy holatlar sodir bo'ladi va ular keyinchalik buni uzoq vaqt eslab yurishadi. Eng yaxshi tomoni, bundan hech qanday zarar yo'q, ammo teskarisi ham bo'ladi. Lekin video boshlanishidan avval like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishlikni unutmang. Bu oddiy askar granata uloqtirishni o'rganayotgan edi, lekin bir joydan nimadir noto'g'ri ketdi va natijada eng rasvo uloqtirish yuz berdi. Ehtimol ularning qo'llariga granata berishdan oldin tennis koptogini yoki pomidorni berib mashq qildirish kerak. Mana yana shunga o'xshash bir holat. Menimcha bu Xitoy askarlarining qo'lidan faqat shuncha ish kelsa kerak. Pulemyotdan o'q uzishda nima o'xshamasligi mumkin? Ammo bu yerda ish hattoki otishga ham bormadi. Epic fail. This is going on YouTube. Mana, xuddi shu raketa bilan bo'lgan bir xil holat, ammo boshqa joyda. Ikkita ispaniyalik askar minamyotdan o'q uzishayotganda snaryadlardan biri uchmay qoldi. Garchi u portlamagan bo'lsa-da, yigitlar yaxshigina qo'rqib qolishgani aniq. Yana bir baxtli, kulguli vaziyat. Unda askarlarning omadlari haliyam ustunlik qildi. Umuman olganda otish muvaffaqiyatli bo'ldi, lekin juda kuchli bo'lib chiqdi va askar qo'lida granatamyotni ushlab tura olmadi. Harbiylar rahbariyat uchun ko'rgazmali chiqish qildilar, ammo aks olib vaza juda mustahkam bo'lib chiqdi va sinmadi. Bu odam qo'liga granatamyotni oldi, nishonga oldi, tayyor bo'ldi va o'q uzdi. Ammo endi u bilan nima sodir bo'ldi va bino sog' qoldimi yoki yo'qmi bilishga urinib ko'ring. Amerika askari quvur orqali suv omborining narigi tomoniga o'tishi kerak edi, lekin eng kerakli vaqtda u o'zini ushla olmadi va sirpanib ketib suvga quladi. Mashq paytida askarlardan birining avtomati ishlamay qoldi va komandir yordam berishga qaror qildi. U nima bo'lganini tekshirish uchun qo'liga oldi va keyin bu ishidan juda afsuslangani aniq. Eslab qoling, hech qachon uchib ketayotgan samolyotning orqasida turmang. Siz shunchaki reaktiv dvigatelning kuchiga qarang. Umuman olganda, harbiylar uchun taqiqlangan vaqtda uxlash bu yomon alomatdir. Bu videoni ko'rib hozir negaligini bilib olasiz. Ushbu tankni olib ketish uchun platformaga yuklash kerak edi, ammo mexanik hisobni noto'g'ri oldi va mana nima sodir bo'ldi. Rossiyadagi tanklar butunlay boshqacha hikoya. Ba'zan yo'lda xotirjam ketayotganingda oldingdan birdaniga tank chiqib qoladi. Ushbu T-90 yuk mashinasining ustiga chiqishi kerak edi, ammo nimadir o'xshamadi va bir marta ag'darilib ketishga majbur bo'ldi. Bu desantlarning oddiy mashqlaridek ko'rinadi, hech qanday g'alati joyi yo'q, ammo ulardan birining parashyuti samolyotga ilinib qoldi.
Kutilmagan hodisalar harbiy kemalarda ham sodir bo'ladi. Torpeda otilishidan oldin apparatga tiqilib qoldi. Askar devor oshishi kerak edi, lekin ko'rib turganingizdek, bugun u uchun juda yomon kun. Marsh har qanday kuchli armiyaning asosidir. Bu shunchaki saf tortib yurish emas, butun boshli fan. Ammo biz hammamiz insonmiz va hech qaysimiz bunday vaziyatlardan sug'urta qilinmaganmiz. Yo omadsiz tormozlanib yoki boshqaruvni yo'qotib, ushbu tank haydovchisi butun chiroq ustunini buzib tashladi. Bu askar bolg'a bilan eshikni urib ochmoqchi bo'ladi, lekin eshik ochilmaydi va birdan uning do'sti kelib, "Qani endi men ochib ko'ray" deb eshikni tepadi va u buni tezroq uddaladi. Artilleriyachi snaryad olib keldi va beixtiyor qoqilib ketdi. Bu ishi nafaqat o'zi uchun, balki yaqin atrofdagilar uchun ham qimmatga tushishi mumkin edi. Yaxshiyamki unga omad kulib boqdi va hech kim zarar ko'rmadi. Bu yigit askar emas. U uyda o'z minamyoti bo'lishini yaxshi ko'rganlardan biri. Ishonchim komilki, u YouTube'dan o'quv videolarini ko'rgan. Yo'q, bu baribir yaxshi ish emas. AliExpress'dan minamyot sotib olishni bas qilish kerak. Yo'lda harbiy bo'limi turibdi, ammo dushman shinalari to'g'ridan-to'g'ri ularning orqasidan kirib kelishga qaror qilganga o'xshaydi. Askar uni to'xtatish uchun ancha urindi, lekin baribir foyda bermadi. Shu yetmaganday, u operatorga buni hech kimga ko'rsatmaslikka ishora qilmoqda. Mana nima uchun qo'l granatamyotiga faqat baquvvat yigitlarni qo'yishadi. Aks holda bunday holatlar har bir otishdan keyin sodir bo'lardi. Barcha askarlar mashinaga o'tirishdi. Faqat bundan tashqari bu jangchilar raketani uchirmoqchi bo'lishdi, lekin u nafaqat darhol uchmadi, balki 10 metr ham uchib ketmasdan qulab tushdi. Mana yana shunga o'xshash bir holat. Ammo bu yerda qo'l granatamyotidan snaryad uchib keldi va u darhol portlamagani yaxshi bo'ldi. Do'stlar, agarda videorolikni oxirigacha tomosha qilgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.